Dilshodjon aka, hozir quyilayotgan jarayon ko'rdik, juda ham chiroyli holatda, состав lari ham yaxshi ekan. Xo'p, endi bir boshdan afzalliklarni aytib o'tsangiz, juda ko'pchilik buni qilsak bo'ladimi, yo'qmi, bizga plyusmi, minusmi deb ko'pchilik bunaqa yangilikni qilgani o'ylanadi. Xonadon egalariga qanaqa plyuslari bor? Bu xonadon egalariga birinchi o'rinda tez bo'ladi. Ikkinchi o'rinda bu ko'pchilik yog'och chirib qoladi deb so'rashadida. Bu chirimaydi. Nimaga desangiz, buni tarkibida qum, sement, пена, fibra bo'ladi. Mana bu изоспан imiz ham ikki tomonlama havo o'tkazadigan Havo nima. o'tkazadigan bo'ladi. Bu qum bilan sementdan o'zi tabiiy narsa, havo o'taveradi. Tabiiy narsa. Endi keyin bu пена narsa baribir пена issiqni ham, sovuqni ham zo'r ushlaydi. Ha, Bu demak, ha. Mana yozda konditsionerni kamroq расход qilishadi. Demak, tashqaridan kelayotgan issiqni ushlab To'sadi, qoladi, ushlab uyni qoladi. ichiga o'tkazib olmaydi. Xo'p, endi qishda keladigan bo'lsak, ichkarida issiqni Tepaga tashqari yuqoriga chiqarmaydi. Chiqarmaydi. Demak, shu tomonlama ham yozda, ham qishda расход dan tejalamiz. U bir. Ikkinchisi, mana bu uylarda hali qamish tashalgan nimalarda chichqon, kalamish, o'rgamchik, o'sha narsalar ham ko'p bo'ladi. Bunda chichqon, kalamish bo'lmaydi bunda. Ha, demak, ko'p joylarda loy bosiladi. Loy o'sha paytlarda zo'r bo'lgan, lekin hozirga kelib loydan ko'pchilik foydalanmayapti. Xo'p, sababi uning uchun alohida turpoq, siz aytganingizdek somon, brigadani eng ko'pini olib kelish kerak. Hozir bu yerda 3 ta odam ishlayotgan bo'lsa, unga kami 10 kishi, 15 kishi kerak bo'ladi. Bunaqa texnika bo'lmaydi. Paqillab quyiladi, to'g'rimi aka? Hmm. Keyin loyni uyutib qo'y. Undan tashqari aytganimizdek 10 ta 15 ta odam ovoragarchilik, keyin chang bo'laveradi, to'g'rimi? Shu tomoni U bor. chang, ini hali потолок larda aqa paqa patir putur qilib chichqon, kalamishlar yuguradi. Bunda yurmaydi. Buni ichida shisha tolasi bor. Chichqon, tola. kalamish nima qilmaydi. Ini sement bilan qum bo'lgani uchun bu qattiq beton. Yana beton bo'lib Beton bo'lib qatib qoladi. Buni Demak, ustidan sakrasangiz ham hech narsa bo'lmaydi, xudo Ha, demak, xohlasa. shupuri shupuri foydalansa ham bo'ladi. Ustiga bir склад qilsa bo'ladi склад tomga. qilsa. Yo bo'lmasa o'zidan qo'yadigan narsalari, yo mansard qilib yashasa ham Yashasa ham bo'laveradi. Zo'r. A стяжка lar ham qo'yyapmiz-ku mana стяжка larda javon shkaf, odam ustiga mana mebel qo'yadimi, Demak, sakraydimi, hech стяжка ham narsa. qilinaveradi. Ha, стяжка ham, стяжка si effekti bundan ham zo'r bo'ladi. Dilshod aka, qanaqa holatda qatib ketadi deyishadi. Shu holatda polni o'rniga qilsa ham bo'ladimi deganlarga, aka. Ha, mana shu o'tgan yili quygan joyimiz, Bitta aka. sakrasangiz bo'ladimi? Ha, mana aka, mana 90 kilo bo'lsam, Yorilib, po'st Ha, tashlagan narsalar bo'lmaydi. Mebel qo'yasizmi, lesa, mana подлеза qo'yib nima qilasizmi, hech narsa bo'lmaydi, xudo xohlasa. Xizmatini zo'r qilib beradi. Tekis holatda chiqqan. Mana shami Sizga yo'q. Parket qo'ysa ham bo'laveradi. Parket, laminat, xohlasa shunga uzbini qo'yib olsa bo'ladi, bo'lmasa shu holatda gilom tashlasa bo'laveradi. Bu yerga Bu necha puldan ixtiyor. quyib beramiz? Ha, shu polga 55 mingdan quyib beryapti. 55 mingdan quyib berilaveradi. Zo'r, necha santimetr? Bu 10 santimetr. 10 10 santimetr, 11, ana shunaqa qilib o'zimiz Atrof. tagini засыпка qilib qo'ysa, tekizlab olib, lazerni qo'yib turib, ana shu hozir lazerda otsangiz hamma burchagi tekis chiqaveradi Ha, shunda. demak, lazerda otib, chiroyli holatda o'rniga qo'yib qilib beriladi. Qilib beriladi. Zo'r, o'zi ham bitta baho berasiz. Hozirgi kunda juda ko'p joylarda pol chirib ketadi, undan tashqari g'ichillagan ovoz chiqib, ko'pchilik g'ashiga tegadi. Hozirgi kunda shunaqa yechim qilinyapti. Eng asosiysi, pastdan chiqayotgan зак ni yerni ichida qoldiradi, Qoldiradi. tashqarisiga o'tmaydigan bo'ladi. Endi eng nimasi, зак hidi kelmaydi uyda. Ha, зак Mana shu o'tgan yili quyilgan nima shu. Mana hech narsa bo'lgan yo'q. Mayda chiziq bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, uni ziyoni yo'q. Mana uyutlarda ham mana bemalol sakrasangiz ham hech narsa bo'lmaydi mana. Mabodo hali chiziq tushib qolgan bo'lsa, o'zi to'g'ri стяжка da ham ba'zi joylarda o'zi tushib qoladi-yu. Xo'p, aka, mani o'zimni eski uylarim bor edi, buzib yubordim. Xo'p, o'sha aytganimdaqa bir adashmasam 27 yil oldin qurilgan. Loy shunaqa ko'p bosilgan, ustunlarni sindirib yuborgan. Oz qolgan, bosib olish darajasiga kelgan. Ha, bu yengil bo'ladi, ham sovuqni yaxshi ushlaydi, to'g'rimi? Yuk kelmaydi. Ha, bunga hech qancha yuki yo'qda, sement bilan qumni yuki bor xolos, asosiy 70% пена bo'ladi-da. Demak, shu tomonlari ham Ha, afzalligi bor. yengillik tomoni ham yaxshi bo'ladi. Ha, keyin mana nima deylik, 200 kvadrat, 300 kvadratni necha kunda qilib bera olamiz? Endi ish bu bir narsa deyish, ish yursa bir kunda 200 kvadrat ham qo'yaveramiz. Yuborilaveradi. Ha, ba'zida bir 100 kvadrat qo'yamiz. Ba'zida 150 kvadrat. Endi bu hali hamma joyda ish qandaydir har xil ketadi-da, uni bunday nima qilish 200 250 kvadratgacha ham qo'ygan paytimiz bo'ldi. Ha, demak, misol loy bosadigan bo'lsak, ancha 8 kun, 9 kungacha cho'zilishi mumkin. Lekin bu 1 kun, 2 kunda hal bo'ladi. Ya bir kunda 100 kvadratni bemalol quyib ketyapmiz. Keyin Mana yaxshi shuni tomoni, nechinchi etajgacha chiqarsak bo'ladi? Ikkinchi etajda bemalol quyib beramiz. Quyib berilaveradi, aka, afzalligi. Keyin yana bitta narsani bilinglar, sizlarga doim yaxshi narsani tavsiya qilamiz. Uyni ichida ko'pchilik shikoyat qiladi, opa singillar, mebellarimiz chang bo'lib ketyapti. Xo'p, endi mana qarang, uyi loy bosilgan, ustidan bosib beraverasizmi deganlarga. Ha, bosib beraveramiz. Bosib berilaveradi, zarari yo'q. Yo'q, zarari yo'q. Uyni ichi remont bo'ladigan bo'lsa, ustidan bossak, oqib ketmaydimi? Yo'q, uni ustiga bunday yorug' joylarga sal sal tuproq tashlab olib turib, nima qilib, Ehtiyotini kechagida qanaqa? Kirgilda 300 kvadrat qilib keldik. Demak, yevro remontni ichi, yevro remont tashqarisidan quyib beraverdingiz. Quyib. Zo'r. Hozir nechi puldan qilib beramiz, aka, biz obunachilarimizga? 45 mingdan quyapmiz 10 santimetrini. 10 santimetr. Ha, sal yupqaroq bo'lsa, yana keyin 40 ming, yani o'sha nimasi yo'q. Endi 10 santimetr deganimiz bilan undan ham ziyoda chiqishi mumkin. Ha, u aniq 11, ziyoda 12, chiqadi, ha. Chunki metrlari bir xilga joylar bor, unga ko'proq ketib qoladi. Ha, 15 yillik joyi ham bo'ladi. Hali ba'zi joy chuqur, 20 joyi ham bo'lib qoladi. Endi o'ta balandpast bo'lib ketsa, o'shanda yana keyin 20 joylik bo'lib qolsa, o'shanda ba'zi joylar ana 7, shunaqa bo'lib qoladi. Hozir uyda egalarimizdan o'sha aytganimizdek 40 ming, 45 ming kvadratiga pul berasiz, bo'ldi. Qancha masalliq ketsa ham o'zlaringdan shu ketadigan materiali. Izospani, sementi, qumi, penasi, fibrasi, shisha tolasi. Доставка siyu o'zlaring. Hamma yo'g'i o'zimizdan bo'ladi. Uyda egasidan suv bilan tok bo'ladi. Hozir bu xizmatlarimiz qayergacha endi, aka? Butun O'zbekiston bo'yicha. Vodiydan tashqarigacha, vodiy ichi bir xil. Vodiydan tashqari joyga ozgina qo'shiladi. Demak, kelishgan holda telefon Kelishgan qilishaveradi. holda. Agar kattaroq joy bo'lsa, ozmoz chegirma qilib beramiz, chegirma aka. qilib, katta joy Mana bo'lsa. hozir bu joyimiz necha kvadratga endi? Bu yerda hozir 70 kvadrat dedilar, hali o'lchaganimiz yo'q. 70 kvadrat atrofiga qo'yib berilyapti. Undan tashqari, aka, mana hozir ko'pchilik, man o'zim ham, deylik, 8 xona uy solyapman. Щебень ni hali to'ldirganim yo'q to'liq. Endi man тёплый пол qilmoqchiman. Quyib beraverasizlarmi yo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Yo, тёплый пол ni ustidan bo'lmaydi, aka. Nimaga desangiz, issig'ida u tepaga uncha bermay qo'yadida, tagiga bo'ladi yo bo'lmasa o'zi тёплый пол ni o'rniga quysangiz bo'laveradi. Bo'laveradi. Radiator qo'yaman degan. Ha, shunday gilom solsa bo'laveradi, bo'lmasam xohlasa shunday gilom sol, xohlasa laminat qilsa, bu tekis silliq bo'ladi. Endi buni biz tomlik uchun silliqlanmaganmiz. Uni lazerga otib turib, hozir nima bo'lsa quygan joyimizni ko'rsatamiz. Lazerga otib turib silliqlab chiqib ketgan, наливной ga o'xshab shunday laminat shunday ustidan bossa bo'ladigan bo'ladi yo shunday краска lab qo'ysa bo'laveradi. Qilib berilaveradi. Ha. Yaxshi tomoni, тёплый пол qilmayman, man radiator qilaman. Manga shunaqa qilib tekis qilib, стояшка qo'yib beringlar. Undan keyin parket qilaman deganlarga ham qo'li keladi, aka. Ha, u yaxshi. Bo'lmasam, aka, savol javoblar bo'lsa, obunachilarimiz, yurtdoshlarimiz kommentariyada qoldirsin, aloqaga chiqsin. Hozir Dilshodjon aka, tarkibida necha xil narsa bo'ladi общий? Вообще пена 60-70% пена bo'ladi. Sement bo'ladi, qum bo'ladi, fibra bo'ladi. Sement necha foiz? Sement hozir konch eng yaxshi chiqyapti, sho'rlamaydi, nimasi, качество si ham nihoyat yaxshi chiqyapti. Ya'ni o'sha nimasi, eng ko'proq konch ishlatyapti hozir. Undan tashqari, biznesini o'rganaman deganlarga apparatni o'zi chiroyli holatda, nima deydi, amaliy shogirdlarga ham o'rgatib O'rgatib qo'yaveramiz. Bemalol aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, pulini stanokda olib olasizlar. Undan tashqari, birinchi заказ ingizni o'zingiz bilganlikda quyib beraverasiz. Quyib beraverasiz. Demak, o'rgatiladi, buni ham O'rgatiladi. kelishgan holda. Ham quyib berish xizmati bor, ham shunaqa stanokda olib biznes qilaman deganlarga qilib beriladi.